Hesap edin. 7 desimetre, 3 santimetre, hop koşulgan 15 desimetre, 9 santimetre nasıl belirgen? Demek bunu hesap edin gerek. Birinci desimetre, desimetre koşu basak. Yani 7'ye 15 koşsak, hop, böyle 22 hasıl bölgede. Aninde 3 santimetre, 9 santimetre koşu basak gerek. Demek 3 santimetre koşulgan 9 santimetre. 12 santimetre teşkil etti. Bizga 1 desimetre 10 santimetre teng. Şundan malum ki 12 santimetremiz 1 desimetr ve yana 2 santimetrini teşkil kıladı. Hop, 22 desimetremiz ne? Özü hasıl bölüldü yanıqta. Umumi hesabga 22 desimetr ve 1 desimetru 2 santimetr. Hop, 22 desimetr yana 1 desimetrini koysak 23 desimetr 2 santimetr. Xo'p, umumiy natijamiz kelib chiqdi. Demak, A variantimizga berilgan. Xo'p, 3-chi misolimiz quyidagi shaklning qancha qismi bo'yalgan degan savol chiqdi. Birinchi shaklimiz kvadrat shakli, ya'ni 1 2 3 4 5. Bu tomonga 5 ta, 1 2 3 4 5. Narigi tomonga ham 5 ta. Demak, 5 ga 5 kvadratchalardan jami 25 ta kichkina kvadratchadan tashkil topgan. Xo'p, ana endi bo'yalgan qismini yuzini so'rayapti. Birinchi bo'yalgan sohalar qaraydigan bo'lsak, to'liq bo'yalgan bor, hamda kvadratchani teng yarmi bo'yalgan. To'liqlarni sanadigan bo'lsak, 1 2 3 4 5 6 7 7 ta butun to'liq bo'yalgan. Bundan tashqari plus 1 2 3 4 tasini, demak, yarmi. Yarmi degani 0.5 qismi. Xo'p, 7 demak, qo'shilgan 4 kere yarim 2 tani beradi, 2 butunni beradi. Jami umumiy hisobda berilgan kvadratchalardan 4 9 tasini xo'p, to'liq bo'yalgan. Demak, kasr ko'rinishida qismga so'ragan, qancha qismi degan, kasr ko'rinishida yozadigan bo'lsak, umumiy hisobda 25 ta xo'p, kvadratchadan tashkil topgan shaklimiz shundan qanchasi bo'yalgan desa 9 tasi bo'yalgan. Xo'p, shu joyda qancha qismi bo'yalmagan deb keladi. Buni topish uchun, demak, 1 butun bor edi. 9 ta qism 25 ni, xo'p, ayirishimiz kerak. Bu 25 ta qism 25 ayirish 9 ta qism 25. 16 ta qism 25. Bu xo'p, bo'yalmagan qismi. Abizaga shartiga bo'yalgan qismini aytdi. Bu narigi, demak, ikkinchi xil xo'p, kelishi mumkin. 4-chi savolga o'tadigan bo'lsak, hisoblang. Xo'p, 202 ko'paytirilgan 203, ayrilgan 203 ko'paytirish 199. Xo'p, bu misolni ko'paytirish usuli bilan ishlasak ham bo'ladi, lekin osonroq matematik jihatdan ancha qulay usuli bor, ya'ni umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqari chiqarish usuli. Ikkalasiga ham ko'rib turibmiz, 203 bor, shuni umumiy ko'paytiruvchi qilib qavsdan tashqari chiqaradigan bo'lsak, demak, 203 ketdi, 202 qoldi. Demak, o'rtasi minus. Xo'p, 199. Demak, bundan bilamizki, birinchi qavsni ichi bajariladi. 202 dan 199 ni ayiradigan bo'lsak, 3 hosil bo'ladi. Demak, 203 ko'paygan 3. 203 ni ana 3 ga ko'paytirsak, 906. 609 degan javob hosil bo'lar ekan. Xo'p, keyingi misolimizga o'tamiz. Xo'p, 5-chi misol. Nima deyapti shartiga? 35 kichik x dan x kichik 82 qo'yish tengsizlik 3 ga karrali nechta son mavjud. Demak, birinchi qo'yish tengsizlikni tushunishimiz kerak. Nima deyapti shartiga? 35 dan x katta bo'lsin, 82 dan kichik bo'lsin. Xo'p, demak, 35 dan katta bo'lishi uchun birinchi 36 keladi 35 dan keyin. A 82 dan kichik 81, 82 dan kichik. Ana shu 36 dan 81 gacha bo'lgan sonlarning ichiga 3 ga karralisi 3 ga bo'linadigan topishimiz kerak. Birinchi 3 ga bo'linayotganimiz, demak, 36. Undan keyin har bir 3 ga bo'linayotgan son 3 ni qo'shishdan hosil bo'ladi. Ya'ni 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69, 72, 75, 78, 81, 84. Stop yerda. Nimaiki bizga 81 eng kattasi edi. Eng kichigi mana 36 dan boshladik. Demak 84 ni xo'p hisoblamasak ham bo'ladi. Ana endi ustoz kimdir savol berishi mumkin. Bundan osonroq yo'li yo'qmi? Misol, xo'p, bizga bersa 37 dan katta bo'lsin,
150 oralıqca ikinci xil sual kesi qana işləyimiz deyilsə əgər arifmetik progressiya usulü ham var. Arifmetik progressiya demək birinci adı 36 ya teng bölədi. Oxirgi adı 81. Demək D isi 3 ka teng bölədi. Bundan obşi ummi hadlar sonu kelib çıxadı. Hop, hazır bu yerdə 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 da. Hop, demək son mavcud ekan A cavabımızga verilgan. Hop, keyingi misolga ötədigan bizək. Nima deyapti 6-inchi misolga? Registon mahallasida 50 ta xonadon bo'lib, uylar 1dan 50 gacha raqamlangan bo'lsa, 4 raqami necha marta ishtirok etgan? Xo'p, ana shunaqa masalalarda birinchi shartiga xo'p diqqat qilish kerak. Nima deyapti shartiga? Demak, xonadonlar bor ekan, 1dan boshlab raqamlashni boshlabdilar. Va oxirgisi ana 49 50. 50 gacha xonadonlar raqamlar chiqibdilar. Shuning ichida deyapti 4 raqami necha marta ishtirok etgan deyapti. Birinchi buni boshladik ana birinchi 4 ni o'ziga bitta 4 bor. Undan keyin 14 ga, 24 ga, 34 ga, 44 bo'ldi. Ayrim kishi ana shuna, xo'p, ana shu qismda xatoga yo'l qo'yadi. Ko'p abituriyent yoki ko'p yoshlarimiz, shu o'quvchilarimiz shu yerda o'zgina xatolikka yo'l qo'yadi, boshqa 4 lik yo'q deb o'ylashadi. Lekin 34 dan keyin 40 ni tarkibiga 41 42, 43, 44 yozdik. 45, 46, 47, 48, 49. Ya'ni 40 liklarni tarkibiga ham ana birinchi demak ko'rib chiqamiz. Birinchi raqami 4 bilan boshlanibdi. Umumiy hisobda 50 gacha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ta xo'p 4 raqami qatnashay ekan 1 dan boshlab 50 gacha xonadonlarni raqamlab chiqqanda. Xo'p, keyingi masalamiz agar deyapti, to'g'ri 4 burchakning bo'yi 4 marta, eni 2 marta orttirilsa, uning yuzi necha marta ortadi? Birinchi to'g'ri 4 burchak shaklini chizib oldik. Xo'p, A, B ko'rinishda, xo'p, belgilab oldik. Ana endi shu holatda to'g'ri 4 burchak yuzi qanday topiladi? S barobar, demak, A ko'paytirilgan B formula orqali topiladi. Ikkinchi savol nima deyapti? Xo'p, bo'yini 4 marta, enini 2 marta xo'p, oshirdik deyapti. Demak, ikkinchi holatda to'g'ri 4 burchakni chizib olsak agar, xo'p, A bir tomoni 4 marta, B tomoni 2 marta oshiribdi deyapti. Xo'p, natijada yuzasi qanday yozib? Endi ikkinchi yuza buni S1 deb olsak, bu S2. Ikkinchi yuza ana, ikkinchi hosil bo'lgan tomon 4A ga teng bo'libdi. Keyingi tomoni 2B ga teng bo'libdi. Demak, A ko'paytirilgan 4 ko'paytirish B ko'paytirilgan 2. Umumiy hisobda bu 8 AB ni tashkil qilibdi. Dastlabki yuzamiz, demak, S1 A ko'paytirilgan B edi, S2 8 ko'paytirilgan A ko'paytirilgan B. Xo'p, o'zingiz ko'rinib turibdi, to'g'ridan to'g'ri 8 marotaba yuzasi kattalashgan. Xo'p, bo'yini 4 marta, enini 2 marta oshirsak. Xo'p,